qo'ylar, biz tayyormiz. Albatta, xudo xohlasa bu yerda ham g'alaba qozonib, yurtimizni bayrog'ini yuqori ko'tarib, sizlarni xursand qilamiz degan umiddamiz. Duo qilib turinglar. Avvalambor tayyorgarliklar yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Endi hozir bu yerda 49 kiloda, 60, 64, 81 kilodagi sportchilarimizni Toshkentda sinab ko'rmoqchimiz. Va oldimizda jahon chempionati turibdi va olimpiada. Va to'rtta hozirgi kunda bizda to'rtta xalqaro turnir bor. Shu turnirlarda ham boshqa sportchilarimizni sinab ko'ramiz. Juda ham yaxshi sportchilarimiz bor, ularni ham sinab ko'ramiz va jahon chempionatiga va olimpiadaga litsenziya beradigan shu musobaqalarga shu turnirlar, xalqaro turnirlar Osiyolardan kelib bir jamoa tuzishimiz kerak.